Chingiz Qaysimiz qo'l Chingiz sekin ko'tarmaydi? sekin hamma haligi shartdan o'ynaydiganlarni oxiri qo'l ko'tarishga o'tkazar ekanda mana. Qo'l ko'tarishdan, qo'l ko'tarishdan. Biz o'rta yomon bilan. Man qo'l ko'tarishni ko'tiga siqqan. Ö, Jannatim sunnat. Man so'kinasan, e? Jannatim ukam. Man so'kinasan, e? Chiroyli o'tirgin. Bosishdi. Man qo'l ko'tarishdan o'yin qilmayman. Ko'z tegmasin, e? Man nimaga Kecha keyin nimani ko'tarsak ko'tarib olarmiz. Jimshinet, Jimshinet, Jimshinet. Qo'l ko'tarishdan Jimshinet, tamom. Voy chaka qaltisi. Voy chaka qaltisi. Jannatim. Bosing. Voy chaka qaltisi. Hamma like bossin o'rtoqlar. Voy Uch chaka soat. qaltisi. Axloq bosing, xuning. Bos. Bos. Mana, qo'linglar ko'taringlar, 500 bo'ldi, ko'taringlar. Ko'taringlar, 500 bo'ldi, ko'taringlar. Ё-моё, ko'taringlar, ko'taringlar, ko'taringlar. Ko'taring, ko'taring, ko'taring. Ko'taring, O, hoji akamiz, hoji aka. ko'taringlar qo'linglarni. Ko'taringlar. Hoji aka, ko'taring qo'lingizni. Hoji aka, nima bilan qotib qoldi? Manda hech kim yo'qmi? Ko'taring qo'lingizni. Otaman. Ko'taring qo'lingizni, hoji akasi. Voy, uringlar kim bor? Ko'taring. Otaman. Hoji Bizda akam. yo'qmi? Adil akam qani? Odil tog'am chaqirib aylaman mana shunaqa. Orasini ochib ko'taring, orasini oching. Balang ko'tarib orasini oching. Siz ham ko'taring Voy, yo, qo'lingizni. Chingiz. Voy. Qo'ling ko'taringizni. Qo'ling ko'taring, qo'ling. Voy, yo'qmi aka? Odil akam qani? Bir laykni ham 10 ta odam bosyapti xalosda, spisanniy. Вообще bosmayapti, man tarafdagilar ham bor. Bosmayapti menda ham 10 ta odam Otaman. bosib turibdi xolos. Orasini ochib ko'taringlar, bunday orasini ochib ko'taringlar, bunday. Hozir blokka tiqaman man, qo'limni tushirib olay. Kim xafa qilyapti? Voy, yozishdi. Hoji aka, qo'lingizni ko'taring aka. Mana mana Chingizim mana jannatim ko'tarib turibdi. Ey jannatingiz ko'taga ko'tar qo'lingni. So'kinma bilan. Mard erkak kelmayapti menga borib. Og'alar, Bilgan, faqat ayol o'tiribdimi? orasini ochib ko'taringlar, iltimos, bunday orasini ochinglar, bunday ushlamanglar. Mana bunday ushlanaman, orasini oching. Nigoraxon, orasini oching. Undami? Naqd bo'lmaydi. Yo'qda, bunday orasini oching. Qo'lingizga qo'lingiz tegmasin. Nigor, Maniki sharpayib ketmagan. oy Ana Nigor, qo'l ko'tarib o'ynaydigan qizlarga rahmim keldi, og'rir ekan qo'li. Nigor, Boriydi. Og'rir ekan. Qo'lingizga qo'lingiz qo'lingizga tegmasin, Nigoraxon. Ana ko'tar. oy Nigor. Haqiqatdan yomon og'rir ekan akalar. Og'riyapti. Ha. 3 kun og'riydi, keyin bir umr kichik. Bosing. Chatoq ekan. Ya Odil akam ketib qoldi, olib berardi. Yomon. Hozir Qo'lini bizaga ham ko'tar. keladi-yu, Chingiz aka ko'rasiz siz ham. Orasini Qo'lini ochib ko'tar, yomon. ko'rasiz. In in ina iso damchi, ina ka choy jijesha choy qa kalon. Ya gap Bir mo'jiza bo'lsin. gapni qilmang, tomosha qiling. Olaylik. Bosing. Bosinglar, yuz ham bo'lolmayapmiz. Voy, man Nigoraxon, yana qo'lingizga odamlarni. qo'lingiz qarang. Qo'lingiz qo'lingizga tegmasin, orasini oching. Otaman lekin ota ketadi, hazillashmayman bilan. Ota oraman. Biladi, anu sikib turganda Qo'yma, vaqt bir aka. pas o'tib ketadi. Mana bunaqa paytda vaqt o'tmayapti. Mana ko'tarib turgan Chingiz bilan. Chunki avtomatda kunash va gova shonami avtomat. Toshkent. Bu miltik. Obidjon aka. Assalomu alaykum, hayitlaringiz bilan. Mana bular qo'lini ko'tarib qo'ygan. Endi urmay qo'yaversa oxirgi daqiqada. Boshida urish kerak edi. Urmanglar. Urmanglar, keyingi raund, urmanglar. Ye ye ye. Tamom. Ki bular. Orasini ochinglar. O'shaning uchun soatli emas, kunli olish kerak. Endi men qayerdan bilay, bu yerga soatli kiramanda ko'pi. Hani aka erim ishdan kelgunchalik keladi. Og'ridi mani. Hoji aka erim ishdan kelguncha shuni soatingiz olib ketay deydi. O'shancha soat yo'q. Chingiz aka shoshmay turing. Bu chumol emas. Hoji aka tugay qolyapti. Va shu Chingizni avtomatini sindiraylik boru. Tushadi.